Leninskiy rayonida. Buqa. Narxi qorasidan 50,000 so'm. Qorasi bor-ku buni. Endi Moskvaga 60 ta oldi. Qaraganda tullayapti. Oldiga turayman men. Ина buqa 50,000 сомонай, hozir 35,000 сомон kelsa. Mana shu klass yig'ilgan pullarni olib kelinglar, shuni olay. Buqa 50,000 so'm. 35,000 so'mga bermoqda.